tozalashga harakat qilsin. Bo'ldi qiling. Yo'q, mandan nimadir bekitasan. Mana sizga bo'ynim qo'ygan. Nima sizni tushunmayapsiz buni? Bo'ldi. Hammasi tugadi. Shunchaki bir sabab hammasi tugashi mumkinmi? Tugadi. Tugatamiz. Siz menga kelyapsiz. Sanga shunchalik oson bo'ldi-da. Unda menga ham qiyin emas. Mardlar shu xayr deymiz u bek telbalarni sog'inamiz. Sog'inch azobida yonamiz u lekin unutdim deb og'inamiz. Bu azobga mushtak yurak berolmas bardosh. Ba'zan chorasiz go'dak kabi yig'lab qolamiz. Uyqusiz ko'zlarga kelganda bir tomchi yosh. Sevgini kuchiga qoyil qolmasdan iloj yo'q. Yurak qalb ko'ngil qanchalar bo'lmasin tosh. Yana sevib qolmaslikka zarar ishonch yo'q. Kishini qo'yishi bu sevgi. Erkak kishini rashk qilishi bu mardlikdan dalolat. Qattiq qo'lligi erkak kishini bu xavotir. E'tibor esa sog'inch, sukut esa g'azab. Bugun yana sanga sog'inchim aylandi azobga. Tangrimdan qo'rqmoq o'tindim, do'st bildim sabrni. Doim kulib yuraman. Yo'q, yig'lashni bilmayman, lekin shu kulgularim ko'milgan bir azobga. Mayli qo'ng'iroq qilganimda umuman javob beraman. Mayli gapirma. Loqal qizil tugmani bosib qo'y. Toki man seni yuraging urib turganini bilay. Nafas olib turganingni bilib xotirjam bo'l. Agarda qaytadan berilsa, menga yana bu hayot. Roziman san uchun yana kuyaman. Ishonmasman dema, qilmagin gumon. Yana tanlab yolg'izsan sira. Eng yoqimli tasodif musanim chiqganimda ko'ngil o'ziga o'xshagan ko'ngilda intilar ekan. Hozirda yuragim senga shunchalik muhtojki, hatto mana tashlab senga ketgisi kelar ekan. Yolg'izlikni xotira bilan to'ldirib bo'lmaydi. Buni yanada chuqurlashtirish mumkin. Bu hayotda hech kim seni qutqargani kelmaydi. O'zing qurgan baxtni faqat o'zing buza olishing mumkin. Dardimni shunchalar mahorat bilan bekitdimki, insonlar baxtli ekanimga sabas qilishdi. Qayg'u mana shunchalar mahorat bilan ko'mdiki, alam, armon mana ko'rib havas qilishadi.